Misalchun oldin topardim, mana bularga o'xshab yig'olmasdim, yig'adigan bo'ldim. Bitta o'zgarishdi. Oldin yig'ardim, lekin pulni ko'paytirish bilmasdim, ko'paytirish bildim. Yoki u oldin ko'paytirardim, endi to'g'ri yana ham tezroq ko'paytirishni o'rgandim. Oldin umuman investitsiyani vaqti tushunmasdim, endi investitsiyani azgina bo'lsa ham tushunish boshladim. Shunaqa qilib gapirishni o'rganinglar, sifralarda solishtirish evaziga. Bu kelajakda faqat shu narsani talab qiladi sizlardan. Professionalizm ertaga katta biznes qilganlarda qanaqa biznes desa zo'r, yaxshi degan narsalar hech kim tushunmaydi gap. Uni raqamda solishtirgan foizlarda aytish kerak. Shu narsani o'rganinglar. Xo'p, foizlarda aytish. Ko'pchiligimiz biznesni biznes uchun qilamiz. Nima biznes qilsa biznesim bor deydi. Nechi bu foyda desam, yo'q qarzdaman deydi. Yo'q bankrotman deydi. Tushunasizmi? Biznes qilishdan maqsad bankrot bo'lish, qazga kirish yoki nega shunday bo'lgan bo'ladi? Boshidan siz foyda olaman deb biznes boshlamagansiz. Boshidan biznesim bo'lsin deb boshlagansiz-ku. Lijba bo'lsa bo'ldi, lijba. Undan ko'ra jim oddiy ishchi bo'lib 1000 dollar topavergan yaxshi. Nima qilasiz? 7 millionlar, 8 millionlar, 10 million, 100 million qarzga kirib. Nima kerak bor? Biznes bu mas'uliyat. Biznes bu oldin o'zingizga bitta javobgarlik bo'lsa, biznes 2ta, 3ta, 4ta ko'pchilikka javobgarlik. Tushunasizmi? Javobgarlikni, mas'uliyatni ko'tara olmaganlar biznesga kirmasin. Umuman pul topaman deb, ko'p pul topaman deb biznesga kirishlik g'irt ahmoqlik. G'irt ahmoqlik bilib qo'yinglar. Biznes qilish faqat pul topaman deb kirganlar hech qachon pul ko'p topa olmaydi. Biznesda o'zimni topaman men, o'sha sohada men YouTube mutaxassis bo'lmoqchiman, nomer 1 ni bo'lmoqchiman desanglar kiringlar, bo'lmasa kirmanglar. Ishchi bo'lib yuringlar tinchgina, mas'uliyatni kamroq olasizlar, kamroq topasizlar. Ishchi kategoriya ham boy bo'ladi, boy bo'ladi, investorga chiqsa bo'ldi. Bizning asosiy kursimizdan maqsad shu o'zi. O'qituvchi nima? Hamma biznesmenlar faqat boy bo'lsinda qolganlar nima? Nima qilsin keyin? O'qituvchilar, doktorlar, oddiy sotuvchilar nima ularning haqqi yo'qmi? Shansi yo'qmi ularga? Bu dunyoda o'zini nima? Moliya erkinlikka shu erishishiga shansi yo'qmi? Shans bor hammaga. Biznes bu pul topishi bir manba xolos, pul keladigan. Rahmat.